Diqqat, shoshilinch xabar. Hozirgina Tohir Sodiqov haqida xabarlar tarqaldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 2000-yilda bolalar guruhi tarkibida ko'p o'zgarishlar qilgan va afsuski jamoa a'zolari guruhni tark etgan. Avariyadan keyin 1 yil to'shakka mixlangan, otasidan ayrilgan, maktabdayoq mashhurlikka erishgan. Barchamiz tanigan o'sha Tohir Sodiqov 50 yoshda. Tohir Sodiqov 1973-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Biz kanalimiz nomidan san'atkorga uzoq umr tilab qolamiz.